Mehnat aktrisa Barchin G'ofurova muxlislarga murojaat qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Yurtimizda va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va dolzarb xabarlardan doimo birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib turishni xohlasangiz, kanalimizga hoziroq obuna bo'lib, videolarimiz davomida bir dona like tugmachasini ham bosib qoldirishni unutmang. Aktrisa Barchin G'ofurova kecha Instagram sahifasida muxlislarga murojaat bilan chiqdi. U so'nggi vaqtlarda ko'pchilikni qiziqtirib kelayotgan bloger Sohib bilan bo'lgan munosabatlarga aniqlik kiritdi. Ma'lumki, Barchin G'ofurova va Sohib bir muddat Instagram uchun birgalikda ijod qilib kelishgan. Ularning videolari ijtimoiy tarmoqlarda katta qiziqish uyg'otgan. Ko'pchilik ularni bir-birini sevuvchi juftlik sifatida qabul qilgan edi. Biroq noma'lum sabablarga ko'ra ular o'rtasidagi hamkorlik va munosabatlar yakuniga yetdi. Shundan so'ng aktrisaning kayfiyati ancha tushkun bo'lib yurgani kuzatuvchilarning e'tiboridan chetda qolmadi. Jonli efirlar davomida Sohib haqida savollar berilganida Barchinning o'zini noqulay his qilgani va bu mavzudan qochishga harakat qilgani yaqqol sezilar edi. Kecha esa aktrisa o'zining Instagram sahifasida video murojaat joylab, muxlislardan qat'iy iltimos bilan chiqdi. Iltimos, mendan ortiq Sohib haqida so'ramanglar. Hammasi tugadi. Har kim o'z yo'lidan ketdi. Biz qilgan ishlarning barchasi Instagram uchun edi. Sohib mening hayotimda endi yo'q. Bu mavzu yopildi. Barchin G'ofurovaning bu murojaati ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Muxlislar aktrisani qo'llab-quvvatlab, unga sabr va kuch tilashmoqda. Hurmatli tomoshabin, video haqida o'z fikrlaringizni izohlarda yozib, kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang.